Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Do'stlar, mana hozir stol ustulda Optim joyi. Bu tomonga mana Toshkent yo'nalishi, bu tomonga mana Andijon, Farg'ona, Namangan, Chust, mana shu tomonga ketadi. Mana stol stullarimiz Optim joyi, belanchak, kachalik, stol stullar turidan bor. Podvalda yasaymiz. U mana bu xonani ichida karkaslarni tayyor bo'lganini baqa olib chiqamiz. Va mana har xilidan bor. Donalab ham sotaveramiz, farqi yo'q biz yasaganimiz uchun. Mana hozir сборка ishlari ketyapti bog'da, mana yana. Mana hozir mana bu Toshkent ketyapti. Toshkentlik aka zakaz qilgandilar. Hozir, xudo xohlasa, mana bu 8 ta Toshkent ketyapti hozir. Mana bu tomonda zakazimiz bor edi mana bunaqa materialga. Mana bunaqa material. Hozir, xudo xohlasa, buni сборка si ketyapti. Va mana kreslo variantlarida ham orqasini o'raymiz. И bitgan holatga keladi. Краска lari hammasi zo'r, mana краска lari порошковый, o'chmaydigan краска. Степер otish xonalari. Mana shularni kimga kerak bo'lsa, bemalol aytaverasizlar. Manzilimiz Namangan viloyati, Pop tumani, Patir bozor desa, Popni patiri, hamma biladi. Telefon nomerlarimiz 94 680 38 77 ga bemalol telefon qilaverasizlar. Telegram kanallarimiz ham ulangan. WhatsApp hammasi ulangan. Bemalol telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa, hammalaringga chiqarib beraveramiz stol stullarni. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.